hali hanuzgacha ayollar ishlarida qabrlarni tavof qilish qabrlardan madad so'rash qabrlarga jonli nazr qilish hali hanuz bor uni bajaradigan erkaklar ayol niyat qiladi ayol majburlaydi erkak uni bajaradi alloh taoloning o'zi panoh bersin har ikkalari gunohga sherik bo'ladilar qabrdan madad so'ralmaydi falondan farzand so'ralmaydi bismadondan shifo so'ralmaydi madad ollohdan so'raladi shifo ollohdan so'raladi alloh taologa ibodat qilinadi lekin bunga aql yetishligi uchun ilm kerak ahli ilmni majlislariga serqatnov bo'lishligimiz kerak bo'ladi bidat xurofotlardan bod bod ma'ruzalarga tezislarga ta'kidlanadigan narsalardan bittasi u ham bo'lsa sehrgarlik folbinlik azayimxonlik hozir jamiyatda urf bo'lgan narsalardan menga dam solib qo'ying meni o'qib qo'ying nima uchun payg'ambar alayhissalotu vassalom o'zlari o'zlariga dam solardilar o'zlari o'z uz naviralarini o'qib dam solardilar qur'on o'qirdilar duo o'qirdilar lekin o'zimiz na qur'on o'qisak na ibodatda bo'lsak na tahoratimiz mukammal bo'lsa birov kelib bizga ming marta dam solsa ham u damning ta'siri bo'lmaydi allohning o'zi panoh bersin